Hayotimizda yangiliklar, ham mashinalar qatnovi singari shiddatkor. Birgina san'at olamida so'nggi kunlarda qanchadan-qancha muhim voqealiklar sodir bo'ldi. O'zbekiston davlat san'at muzeyida Nodir asarning qayta tug'ilishi nomli bir asarning ko'rgazmasi chinakam shov-shuvga aylandi. 16 asrda yashab ijod qilgan italiyalik buyuk rassom Paolo Veronezaning asari topilibdi. U haqiqiymi yoki asardan nusxa? Shu kabi mulohazalar odamlar orasida tez tarqaldi. Ushbu ko'rgazma sizga manzur bo'ladi va sizda katta taassurot qoldiradi. Sizlarga taqdim etilayotgan ushbu nodir asar Veronezaning so'nggi ijodiy bosqich davriga to'g'ri keladi. Bir necha yillik tadqiqotlardan so'ng asarning rasman namoyishi o'tdi. O'z ko'zlari bilan guvohi bo'lishni istagan san'at shinavandalari bu kun muzeyda ko'pchilikni tashkil etdi. Kartina muzey fondida 1929 yildan saqlangan va noma'lum rassom mo'yqalamiga mansub deb kelingandi. Bir necha oy oldin Dilshod Azizov kartinani restavratsiya qilishni boshlab, uning Veronezaga tegishliligini tasdiqladi. Asar har tomonlama o'rganildi. Kimyoviy va rentgen tahlili, radio uglerodli va infraqizil tahlillar o'tkazildi. Natijalar ham restavrator rassom aytganidek bo'ldi. Asar Veronezi ijodiga mansubligi ranglarning o'ziga xosligida mahorat bilan yondashilganligi uslubidan ham anglash mumkin. Kartinaning kompozitsion qurilishi yechimi uning so'nggi ijodiy ishlariga juda mos keladi. Attributsiyadan tashqari Toshkent kimyo institutida kartinaning rentgen tuzilmali, infraqizil va ultrabinafsha tahlillari o'tkazildi. Ularning natijalariga ko'ra kartina bir necha bor restavratsiya qilingan. Unda dog'lar va restavrator rassomlarning qo'shimcha chizmalari borligi aniqlangan. Taqdimotning ilmiy qismida mutaxassislar Veronezi va uning mazkur asari tavsifini keltirib o'tdilar. Asarning o'zi ko'p yillar davomida muzeyda ko'rgazmaga qo'yilgan, ammo uning muallifi noma'lumligicha qolgandi. Shuningdek, institutdagi ko'p yillik faoliyatimiz davomida talabalarga mazkur asarning nusxasini chizishni tavsiya etardik. Buni shu kunga qadar noma'lum rassom tomonidan yaratilgan deb kelingandi. Biroq iqtidorli yosh restavrator Dilshod Azizovning harakatlari bilan asar muallifi aniqlandi. Dilshod 2 yil mazkur ish ustida tadqiqotlar olib bordi va bugungi anjumanda u asarning haqiqiyligini aniq dalillar bilan isbotlab berdi. So'nggi uyg'onish davrida yashab ijod etgan italiyalik musavvir Paolo Veronezaning asl ismi Paolo Cagliari. U Verona shahrida 1528 yilda tug'ilgan. Uning otasi Gabriel Cagliari mohir haykaltaroshlardan bo'lgan. Veronezi badiiy ta'limni Antonio Badiliyadan o'rganib, 1540 yillarda mustaqil faoliyatini yurta boshlaydi. Soga aza tutish asari Veronezaning so'nggi ijodiy bosqichi davriga, ya'ni 1580-88 yillarga to'g'ri keladi. Matoga moy bo'yoqda tushirilgan yengil mohirona tasvirlarda qomatlarning dinamik harakatlari uddaburonlik bilan hal etilgan. Mazkur kartinada Isoning jonsiz holati alohida yoritilgan bo'lib, uning yuzida azoblanish ifodasi emas, balki ilohiy osudalik muhrlangan. Uning atrofidagi insonlar bo'layotgan hodisaning mohiyatini hali to'liq anglab yetmagan va sodir bo'lgan voqeadan larzaga tushgan manzara tasvirlangan. Kimyoviy va uglerod tahlili o'tkazilganda mato tarkibida ipak borligi aniqlandi. 16 asrda Venetsiyada mato asosi sifatida zig'irning ipak bilan aralashmasidan foydalanish keng tarqalgan. Grunt esa Veronezaga xos bo'lgan yelimli bo'lib chiqdi. Rassom aynan shunday gruntdan foydalangan. Uning zamondoshlari esa yog'li va yarim yog'li gruntlarni ishlatishgan. 18 asrda o'tkazilgan tiklash ishlarida asarga ancha ziyon yetgan. Sababi u vaqtda juda kuchli kislotali va ishqorli qorishmalardan foydalanilgan. Buning ustiga kartina to'liq o'lchamda taqdim etilmagan.
Oldinlari restavratsiya paytida rassomlar mexanik yo'l bilan buzilgan joylarni olib tashlashgan. Xususan kartinada Isoning qo'li kesilgan. Kartina o'zining dastlabki ko'rinishida kamida 20-30 sm kengroq bo'lgan. Taqdimotda muallifga jurnalist va san'atshunoslar tomonidan turli fikrlar, savollar bildirildi. Dilshod Azizov savollarga javoban bir necha asarlarni taqqosladi. Kartinaning avvalgi holatlari, undagi o'zgarishlarni tasvirlarda ko'rsatdi. Dastlabki suratga rassom tomonidan kiritilgan tuzatishlarning topilishi yana bir dalil bo'la oladi. Masalan, oldin Isoning ikkinchi oyog'i ko'rinib turishi kerak bo'lgan, ammo usta uni olib tashlashga qaror qilgan. Bu asarning nusxa emasligini tasdiqlaydi, chunki asardan nusxa ko'chirilganda uni o'zgartirishmaydi. Barcha tahlillar jahon muzeylariga yuborildi. Zarurat tug'ilsa, biz istalgan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Restavrator rassom Dilshod Azizov aniqlagan asarning asl nusxasini O'zbekiston Davlat san'at muzeyiga tashrif buyurib, guvohi bo'lishingiz mumkin. Madina Yo'ldosh va Baxtiyor Nabiyev, Azizahmadjonov, Durdona asarning taqdimotidan.